Assalomu alaykum, Mastonomet klinikasini kuzatuvchilari. Bugungi mijozimizdagi tashxis krasniy sistemniy volchanka. Bu autoimmun kasallik hisoblanadi. Immunitet juda ham tushib ketgan holatda tanaga, yuziga bunaqa dog' tushadi. Krasniy sistemniy volchanka, mana yaqinroq kelib ko'rsatsam, bu oddiy dog' emas. Bu dog' kapalaksimon tushadi yuzga. Mana kapalaksimon dog' tushadi. Qattiq stress holatda dog' tushadi. Ikkinchisi fiziologik. 50% fiziologiya, 50% ruhiyat ishlaydi. Bemorimizning 3 ta farzandlari bor. Ikkinchi farzand tug'ganlarida turmush o'rtoqlari chetga ishlagani ketgan paytda qattiq stress holatga tushganlar. Ikkinchidan homiladorlik paytida, homiladan keyin, tug'ruqdan keyin bu holat kuchayib ketgan. Hozir 3-chi farzandlari bor, emizuvlik, lekin yuzda kundan kunga dog' ko'tarilib ketgan. Tekshiruvlarimizga asoslanib, birinchi navbatda organizmni check-up qilib tekshirib oldik. Hazm sistema, o'tqoq, jigar, teri osti nevrologiya. Ayniqsa nevrologik holatlarini chuqur tekshirganimizda qattiq charchoq, stress, doimiy stress holatda yurish, asabiylik, undan tashqari bo'g'imlarda qattiq og'riqlar. Bu suyak yemirilishi deydi. Suyaklarning mo'rtlashib qolishi. Krasniy volchanka kasalligida autoimmun kasallik sistemniy deyilishining sababi butun tanaga nevrologiya, endokrinologiya, ginekologiya, gastroenterologiya